Aziz vatandaşlar, muhojirotdagi o'zbek jurnalisti Ismat Xushovning Dunyo o'zbeklar tili loyihasi yana efirda. Mehribon va rahimli Alloh nomi bilan bismilloh deb bugungi dasturimizni boshlaymiz. Assalomu alaykum. Demak, Ismat Xushov bilan 20 daqiqa nomli bugungi dasturimizda biz investorlar jalb etish masalasi va O'zbekistonda tijorat yuritish masalasi, hokimliklar va poralar haqida 20 daqiqa dastur tayyorlashimiz kerak bo'lib qoldi, chunki bizga kelayotgan juda ko'p shikoyatlar mamlakat prezidenti Shavkat Mirziyoyev amalga oshirayotgan ulkan bunyodkorlik ishlari keng front bo'ylab avj olayotgan shu kunlarda shahar va rayon hokimliklari, viloyat hokimliklari investorlarni jalb qilish barobarida eng yaxshi loyihalarni qabul qilib, pul ajratish va ularni qaror chiqarib qonuniylashtirish masalalariga pora orqali qarayotganlar haqida juda ko'p shikoyatlar kelyapti. Biz xususan bugun Toshkent shahar hokimi hokimligida amalga oshirilayotgan yaxshi ishlar bilan birga ana shunday ko'zbo'yamachilik va tamagirlik hollari haqida bir material e'lon qildik va hozir 20 daqiqa ana shu haqda gaplashmoqchimiz. Demak, hozirgina e'lon qilingan maqola bilan tanishamiz. Bu dasturimiz Toshkent shahar hokimi Ortiqxo'jayev diqqatiga. Demak, maqola bilan tanishamiz. Maqolaning nomi investor kafolat so'raydi. Chunki har bir investor pul yotqizishdan oldin o'sha nimalariga yarasha. Men hozir eshittirishdaman, dasturim tugagandan keyin o'zim sizga telefon qilsam maylimi? Tak. Demak, aziz do'stlar, hozir biz 20 daqiqa Toshkent shahar hokimi diqqatiga investor kafolat so'raydi nomli maqola e'lon qildik. Shu maqola bilan tanishamiz. Investor kafolat so'raydi. Toshkent shahar hokimi Jahongir Ortiqxo'jayev diqqatiga. Shu kunlarda vatanimiz O'zbekistonda Shavkat Mirziyoyev boshchiligida inqilobiy o'zgarishlarni vatanimiz boshidan kechirmoqda. Agar tabir joiz bo'lsa, bugun O'zbekiston katta qurilish maydoniga aylandi. Aslida O'zbekiston shaharsozlik bo'yicha juda katta tajribaga ega mamlakatlardan biri. Necha asrlardan buyon salobat to'kib turgan Samarqand, Buxoro, Xivadagi qadimiy qal'alar, obidalar, minoralar buning yaqqol misolidir. Shu o'rinda sohib Qur'on Amir Temurning agar kimdir bizning qudratimizga shubha bildirsa, biz qurgan imoratlarni ko'rsin degan bashoratlari esga tushadi. Lekin texnika taraqqiyoti, xalqaro sayyohlik talablari dunyo shaharlari qiyofasini keskin o'zgartirib yubordi. Buning yaqqol misoli yaqinda prezidentimiz Shavkat Mirziyoyev safarda bo'lgan mo'jizaviy Dubay shahri desak sira adashmagan bo'lamiz. Shu bois prezident barpo etilayotgan binolar, yo'llar jahon standartlari darajasida bo'lishini talab qilmoqda. Bu talablarni muammolarni ado etish uchun juda katta mablag' va investorlar zarurligini yaxshi anglab yetamiz. Chunki xorijlik investorlarning ham o'z talablari bor. Ular biz ko'nikib qolgan ber, chuz, shapka degan byurokratik to'siqlarni mutlaqo tushunishmaydi va tan olishmaydi. Ta'kidlash joiz, Toshkent shahriga tadbirkor Jahongir Ortiqxo'jayev hokim bo'lganidan so'ng vaziyat ancha o'zgarganligini poytaxtdagi ulkan qurilish obodonchilik ishlari yaqqol ko'rsatib turibdi. Jahongir Ortiqxo'jayevning Qalampir o'z nashri muxbiri bilan samimiy suhbatini tinglab, uning o'z fikriga ega shaxs ekanligiga amin bo'lasiz.
Lekin bizga kelayotgan xabarlarga ko'ra shahar hokimiyatida juda tez hal etilishi lozim bo'lgan muammolar ham anchagina. Xabarlar tahliliga ko'ra bu kadrlar masalasi bo'lib, shahar hokimining qurilish ishlari bo'yicha o'rinbosari Davron Hidoyatov va kadastr boshqarmasi rahbarlari ana shu sun'iy muammolarning eng asosiy sababchilaridir. İsmi sır kalışını soragan tanışımızın sözlerine göre katta sarmaya kiritiş niyetinde kelgan Arabistonlik investor hokimiyat mulozimlarining sansalorligi tufayli qaytib ketganligi oqibatida uni taklif qilgan tadbirkorning loyihasi barbod bo'ldi. Mana sizga bugungi byurokratiyaning Toshkent shahar hokimligi misolidagi achchiq mevasi. Qancha pul olib kelishi mumkin edi bu Arabistonlik investor? Shapka so'rashgan va uni qaytarib yuborishgan. Yana bir tadbirkor hamyurtimiz bilan suhbatlashganimizda uning Yevropa uslubida tayyorlangan Tepa City qurilish loyihasi ham ana shunday ahvolda ekani ma'lum bo'ldi. Ushbu loyiha uchun shaharning Oqtepa hududida o'tgan asrda qurilgan ta'mirga muhtoj 2 qavatli turar joy binolari joylashgan massivdagi 9.6 gektar yer maydoni tanlangan. Loyihaning umumiy summasi 881 milliard so'm, shundan 332 milliard so'm tashabbuskorning o'z mablag'i hisobiga 118 million AQSh dollari xorijiy investor hisobidan qoplanadi. 18 million. Ushbu hududda bitta 14 qavatli, 8 ta 12 qavatli savdo va maishiy xizmat shoxobchalariga ega turar joy binolari, 3 ta 1 qavatli maishiy savdo shoxobchalari, 870 kvadrat metr yer maydonida bitta 1 qavatli madaniy markaz 27 ming kvadrat metr yer maydonida yer osti parking quriladi. Uylar oralig'i madaniy markaz va savdo shoxobchalari oralig'ida ko'kalamzorlashtirilgan istirohat bog'lari barpo etiladi. Qurib bitkazilgan uylardagi xonadonlar birinchi navbatda uylari buzilgan fuqarolarga beriladi. Suratlarni ko'rib ochig'i lol qoldik. Eng muhimi ushbu hududda yana yuzlab xonadonlar, turar joy binolari paydo bo'ladi. Davlatdan bir sum olinmasdan barpo etiladigan City shaharcha qurilish rejasi kelgusidagi ko'rinish aks ettirilgan foto hujjatlar shahar hokimiyatiga o'tgan yilning dekabr oyida taqdim etilsa-da hanuz javob yo'q. O'tgan yilning dekabr oyida. Bu bir loyiha misolidagi muammo, lekin afsuski bunday muammoga duch kelayotgan tadbirkorlar kun sayin ko'payib bormoqda. Holbuki har bir loyihani ko'rib chiqish muddati bor. 2 haftami, 3 haftami, 1 oydan oshmasi kerak. Demak, loyiha yaratish, investorni jalb etish bir muammo bo'lsa, byurokratik to'siqlarni bartaraf etish shahar qurishdan ham katta muammoga aylanib bordi. Bormoqda. Bugun Toshkentda yuzlab tadbirkorlar o'z xorijlik investorlar bilan shu muammo yechimini kutib umrlarini yelga sovurishga mahkum etilgan. Muammo sabablaridan biri prezident Shavkat Mirziyoyev uzoqni ko'zlab imzolagan 55-11 sonli qarorni go'yo o'ziga dasturi qilib olgan shahar hokimining qurilish ishlari bo'yicha o'rinbosari Davron Hidoyatov ayni shu farmonni rukach qilgan holda tuman hokimlarining qo'llarini bog'lab ularni mutlaqo haq-huquqsiz qilib qo'ygan. Tuman hokimlarida shahar hokimiyati xodimlariga mutlaqo keraksiz ma'lumot tayyorlashdan boshqa huquqning o'zi qolmagan. Rayon hokimlaridan barcha huquqni tortib olishgan. Shu bois muammo joyida hal etilmasdan arizalar, shikoyatlar, otpiskalar, javoblar idorama-idora sayohat qilib, hatto bizga O'zbekistondan olis Kanadaning Kanadadagi dunyo o'zbeklarining qarorgohiga ham yetib kelmoqda. U holda na oddiy fuqaro, na tadbirkor, na investorga hech qanday amaliy yordam bera olmasa-da, kechayu kunduz yelib yuguradigan tuman hokimlarining kimga keragi bor? Bizningcha bu yer har bir idora, har bir xodimning vazifasi va javobgarligi aniq belgilab qo'yilmaganligi oqibatida sodir bo'layotgan jinoiy sansalorlik bu yerda davom etyapti hokimliklarda. Bu sansalorlik zamirida esa tamagirlikdan o'ziga manfaat yo'q. Pora bersangiz, loyihangiz o'tadi. Bo'lmasa yo'q. Bor gap shu, nima qilamiz yoshirib? Tuman hokimligi yelib yugurib investor topsa, shahar hokimiyati xodimi loyiha uchun qancha olgansan deydi. Agar yaxshilab tekshirilsa, Hidoyatov va uning mulozimlarining o'zlari g'irt tamagir ekanligi ma'lum bo'ladi. Ko'ryapsizmi? Bu bir byurokratik mulozimlar hatto prezidentning yaxshi niyatda chiqargan farmonidan o'z manfaatlari yo'lida foydalanib, yana sabotaj, shantaj ishlarini amalga oshirmoqdalar.
Poraxo'rlikka qarshi kurashini poraxo'rdan, korrupsiyaga qarshi kurashini eng katta korrupsionerdan talab qilishning o'zi g'irt nodorlik emasmi? Ularga qolsa loyiha yaratgan, investor topgan tadbirkor kuyib qolsa ham, yer faqat ular lozim topgan va chutalini olgan tadbirkorga berilishi kerak. Muhtaram mulozimlar, muhtaram korrupsiya korchalonlari, ogoh bo'ling, ogoh bo'ling. Islom Karimov davrida udumga aylangan bu pora olish illati ildiziga Shavkat Mirziyoyev bolta urganiga ancha bo'ldi. Jahongir Ortiqxo'jayev Qalampir o'z nashri muxbiri bilan suhbatda boshqaruv siyosat masalasida tajribasi bo'lsa-da, endi ishni ancha o'rganib qolganligini e'tirof etib, 3 oy uzoq bilan 6 oyda shahar aholisini xursand etadigan yangiliklarni e'lon etishini bayon qildi. Bizga murojaat etayotgan ko'plab tadbirkorlar ismlari sir qolishini so'rashadi. Buning sababi ular asosiy ishlari qolib, idorama idora sudma sud yurishini istashmaydi. Yana bir xatarli taraf shundaki, agar qonuniy kafolat bo'lmasa, xorijlik sarmoyadorlar ham bizdan yuz o'girishi tabiiy holga aylanadi. So'ng so'z o'rnida. Biz asli tadbirkor bo'lgan shahar hokimi Jahongir Ortiqxo'jayevning qo'li toza, insof diyonatli, samimiy inson ekanligiga ishonamiz va o'z komandasini tamagir, poraxur mulozimlardan tozalab, prezident Shavkat Mirziyoyev tomonidan bildirilgan yuksak ishonchini sharaf bilan oqlaydi deb umid qilamiz. Ismat Xushov, Dunyo O'zbeklar bosh muharriri, 4 aprel 2019 yil Toronto shahri, Kanada. Bu yerda o'sha loyihalarni suratlari berilgan. Biz nima demoqchimiz? Mamlakatda Shavkat Mirziyoyev amalga oshirayotgan bunyodkorlik ishlari surati keskin ketyapti. Toshkent shahrini men kecha borganda tanimay qoldim. Toshkent shahrida juda katta qurilish ketyapti hamma joyda. Mana Humo arenasi, sport arenasini majmuasini oldida biz video dastur ko'rsatdik sizga. U yerda juda katta qurilishlar amalga oshirilgan, yuzlab, minglab quruvchilar ishlagan. Toshkentliklar ish bilan ta'minlanyapti va Toshkent City qurilyapti. Rayonlarda, boshqa viloyatlarda, Toshkent viloyatida, rayonlarda juda katta qurilish ishlari boryapti. Bularning ko'lami Karimov davrida mutlaqo solishtirib bo'lmaydigan darajada. Tabiiyki, bularda hammasiga mablag' kerak. Xorijlik investorlar, O'zbekistonlik o'zbeklar juda ko'p xorijdagi do'stlar bilan hamkorlikda pul qo'shib ish qilishadi. Bu tabiiy holat. Bu investorlar va bu loyihalar di egalari kafolat so'raydi hokimliklardan. Chunki shu mablag'ni bu yerga kiritsa, bir narsalar qursa, ertaga shu mablag'ini chiqarib ola oladimi, yo'qmi? Keyin bularni davlat kafolashi, banklar kafolashi, kafolatlashi. Bular Yevropa va juda katta davlatlarda yo'lga qo'yilgan, shuning uchun u yerda odamlar, bu yerda Kanadada, Yevropada, Amerikada juda katta pulli odamlar qo'rqmay yotqizishadi. Sababi bank ularni kafolatini beradi va davlat kafolat beradi. Bugun O'zbekistonda ham ana shunday kafolat talab qilishadi sarmoyadorlar. Toshkent shahar hokimligi juda katta qurilishlarni amalga oshiryapti. Muammolar ko'p. Odamlarning yaxshi uylarini buzib, ularni norizo qilish bu juda katta muammodir Toshkentda. Shu uchun Toshkentni yarmi Ortiqxo'jayevga qarshi, yarmi uni tarafida. 50-50. Bu odam ertaga ketib ham qolishi mumkin kutilmaganda. Chunki bu dunyoda yaxshilik va yangilik qilsang, albatta baloga qolasan. Muammolar ko'p, lekin eng muhimi, u kishi o'zi pul ko'rgan, qo'li och bo'lmagan, pulga zor odam emas, juda katta biznesmen bo'lgan, puldor odam bo'lgan. Ana shunday odamlarni rahbarlikka ko'tarib to'g'ri qiladi Shavkat Mirziyoyev. Lekin u kishining qo'l ostidagilar, mana menga Toshkentda juda ko'p kishilar uchrashdi. Men juda ko'p arizachilar bilan uchrashdim. Ana shular menga aytishadi, ko'rsatishdi investor aligilarini, loyihalarini. Men ko'rib tanishim, mana suratlarini e'lon qildim. Hamma joyda Ismat aka shunday loyiha beriladi, loyihani egalarini hali hokimliklarda, o'sha zamlarda odamlari sekin pipaslab ko'radi. Suhbatga chaqirib, kafelarga o'tirib, shu gapni aylantirib qancha pul bera olasan? Karimov davridagi bu jinoiy harakatlar. Hozir prokuratura, davlat xavfsizlik xizmati xodimlari investor bo'lib yoki loyihachi bo'lib shu hokimliklarga borish kerak. Ulardan ham pul so'raydi.
Agar xodimni surati chiqmagan bo'lsa, esim buni xodimini. Yaxshi borib aka mana loyiha desa, ulardan ham aytadi. A qoida bo'yicha 14 kunda loyihani ko'rib yo bo'ladi, yo bo'lmaydi deb shahar hokimligi javob berish kerak. Qurilish ishlari bo'yicha o'rinbosar va kadastrlar hujjatni rasmiylashtirish kerak. Qonunni javobda qonuniy qilib. Yo'q, mana dekabr oyida berilgan, bugun aprel 4 oydan buyon ular nima kutyapti? Ular o'zlarini qarindoshlari va yaqinlarini bular topish kerak. Pochchasi, xolasi, ammasini topib berish kerak doliyani. Pul berilsa, tasdiqlanadi va ularga yer ajratiladi yoki ruxsat beriladi. Marhamat. Bir tim pul olmoqchi emas bular. Million pul qo'shmoqchi. Amerikadagi aligilar 18 million, u yerdagilar mana 2 million, milliard yozdim. Tamam. Loyihan asossiz bo'lsa, asoslab ber uni asossizligini. Qonuniy qilib. Yo'q, jim. Pul berish kerak. Odamini topish kerak. Mumkin emas shahar hokimligida dekabrda berilgan, yanvarda berilgan nima? Dekabrda berilgan narsa aprel 5 oy jim yotishi. Mumkin emas. 14 kunda yo uyoqli yo buyoqli bo'lish kerak. Nega jim yotibdi? Egasini topish kerak. Pulini berish kerak. Bu Shavkat Mirziyoyev bugun jon fido qilib 24 soat tinmay go Arab amirligiga, u yoqdan kelib Buxoroga, u yoqdan keyin yana bir joyga, u yoqdan kelib yana bir viloyatga tinim bilmay ishlab yurgan paytda, yugurib yurgan paytda mamlakatimni obod qilay, shu qurilishlarga bir qaysidir joydan ozroq pul topay deb yilib yugurib yurgan paytda, mamlakatni ko'taraylik deb yurgan paytda bu lutvozlar pul talab qilib kabinetda o'tirib, bu mutlaqo noto'g'ri. Mana shularni hammasi Shavkat Mirziyoyev mamlakatda olib borayotgan inqilobiy o'zgarishlarga shantaj va sabotaj deb baholanish kerak. Ko'ryapsizmi? Jurnalistlarning bugun roli qay darajada osmonga chiqdi. Jurnalistlar bugun mana shu muammolarni olib chiqib ko'rsatish kerak davlat va hukumat rahbarlariga. Shahar hokimiga biz mana maqolani e'lon qilib Toshkent shahar hokimi Ortiqxo'jayev diqqatiga deb yozdik. Uni muammolari albatta to'polon qiladi hozir meni eshitib. Yo'q dedi. Men so'raganim yo'q pora. So'ramagan bo'lsangiz, nega dekabrda berilgan loyihalar aprelgacha natijasi yotibdi? Nega? Va sizni bugun prokuratura borib kabinetingizda hibsga olsa, seyflardan qancha nima chiqadi? Loyihalar ko'rilmagan, javob berilmagan loyihalar qancha? Endi konvertlarni yetta qo'ymaysiz, albatta ularni kerakli joyga jo'natib olganiz. Biz albatta asossiz poraxur deb aytishga bugun haqqimiz yo'q. Lekin podozrevat qilish, rus tilida aytganda shubha qilish, bizda asos bor shubha qilishga. Juda ko'p gaplar bo'lyapti. Davlat xavfsizlik idorasi va davlat prokuratura tergov idoralari agar izingizdan tushsa, qo'lga tushishi hech gap emas. Lekin men bugun ogohlantirmoqchiman. Toshkent shahar hokimi dohil barcha hokimliklarni, barcha viloyat rahbarlarini, investorlarga, loyihalarga huquqiy kafolat beruvchi organlarni, mulozimlarni ogohlantiraman. Hushyor bo'ling. Karimov davrida bu ishlarning hammasi 100% pora bilan, tanish bilish bilan amalga oshgan. Lekin Shavkat Mirziyoyev bu illatning poyiga qilich urganiga ancha bo'ldi. Hushyor bo'ling. Men sizlarni ogohlantiraman. Oddiy odamlar, halol, pok odamlar ishbilarmonlik qilib, do'stu birodarlari bilan pul jamlab, yaxshi ishlar qilaman deganga qancha ruxsat beraylik endi. Faqat bir guruh respublika rahbarlarining odamlari, prokuratura, sud, huquq tizimidagi odamlarning o'g'illari, farzandlari mana shunaqa ishlarni haligi qilmay, oddiy xalq vakillari ham
mana şu kattakon kurashga kirsin, ruxsat bering. Hamma narsani pora bilan bog'lamang bu dunyoda. Prezident yangicha nazar bilan qarayapti. Ishbilarmonlik, yangi o'zbeklar, novi o'zbeki, novi ruski, haligi rus puldor, yangi puldorlar jamiyati tashkil topsin va bularni qatoriga oddiy odamlar ham, oddiy odamlarning bolalari ham kirsin-da endi. Qachongacha endi biz bir guruh otasi boy, o'g'li ham boy bo'ladi. A otasi kambag'allarda ham o'g'li qizi boy bo'ladigan davr kelsin endi. Hamma narsani haligiga qilmay, sal adolatli ish qilaylik. Aziz do'stlar, biz Ismat Xush bilan 20 daqiqa nomli dasturimizda O'zbekistonda halol pokiza odamlar ham pulsiz u yoki bu loyihalarni shahar hokimliklari orqali tasdiqlatib, bemalol Shavkat Mirziyoyev davrida uy-joy binolar qo'yib, qurib boyishi mumkinmi, yo'qmi degan mavzuni o'rtaga qo'ydik va mumkin boyish kerak bular ham Mirziyoyev hokimiyatga kelganidan keyin adolat va diyonat tantana qilish kerak. Halol pokiza odamlarning farzandlari ham o'z bilim tajribasi bilan investorlar olib kelsa, davlatdan pul so'ramay shunday ajoyib bir loyihalarni tasdiqini kutib tursa-da ular tasdiq ola olmasa, bu nima degan gap degan ma'noda men 20 daqiqa sizga faktlar bilan murojaat qildim. Bugungi dasturimizga mavzu bo'lgan investor kafolat istaydi nomli maqola hozirgina Dunyo O'zbeklari nashrida e'lon qilindi. Ismat Xushov qalamiga mansub bu maqola Toshkent shahar hokimi Ortiq Xo'jayev e'tiboriga qaratilgan. Biz yana birozdan keyin yana sizning huzuringizga 3-dastur bilan chiqamiz. Aziz do'stlar, omon bo'ling.